Moskvadan 249 ta fuqaro qaytarildi. Ulardan 10 kishi aeroportdan shifoxonaga olib ketildi. Kecha 25 mart kuni kechga yaqin Rossiya Federatsiyasidan 604 sonli reys bilan Moskva shahridan O'zbekiston fuqarolarini qaytarayotgan reys Buxoroga keldi. Bu haqda viloyat hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Samolyot bortida 249 nafar O'zbekiston fuqarolari favqulodda holatdan kelib chiqqan holda karantin tadbir qoidalari asosida kutib olindi. Chet eldan kelganlarning 213 nafari erkak, 36 nafari ayol. Ular orasida voyaga yetmaganlar esa 31 nafarni, 60 yoshdan oshganlar esa 7 nafarni tashkil etmoqda. Fuqarolarning 10 nafariga ko'ngil aynishi va o'zlarini holsiz sezish holatlari kuzatilganligi bois zudlik bilan viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasiga joylashtirilgan. Qolgan yo'lovchilarning har biriga nisbatan tibbiy profilaktik nuqtai nazaridan qattiq nazorat o'rnatilgan. Samarqand shahriga ham kirish to'xtatiladi. 2020 yil 27 mart kuni soat tonggi 6 dan boshlab Samarqand shahriga barcha hududlardan kirish har qanday transport vositalari, avtobus, mikroavtobus va yengil avtotransport uchun to'xtatiladi. Bu haqda shahar hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Samarqand shahriga kirishdagi cheklovlar yuk tashish bilan bog'liq hollarda, shuningdek Samarqand shahrida doimiy yashovchi ro'yxatdan o'tgan shaxslarga, Samarqand shahrida joylashgan mahalliy davlat hokimiyati organlari, huquq tartibot idoralari, boshqarma, idora va tashkilot, nodavlat tashkilotlarda mehnat xizmat faoliyatini olib borayotgan rahbar xodimlar, shifokor va hamshiralar, davlat sanitariya va epidemiologik osoyishtalik markazi xodimlari hamda viloyat epidemiyaga qarshi kurashish favqulodda komissiyasining alohida topshirig'iga asosan viloyat tumanlariga biriktirilgan mas'ul xodimlariga nisbatan tatbiq etilmaydi. Shu bilan bir qatorda 27 mart kuni tonggi soat 6 dan boshlab Samarqand shahri hududiga tramvay va avtobuslar harakati to'xtatiladi. Covid infeksiyasini yuqtirib olgan 65 nafar bemor orasida 11 nafar shifokor ham mavjud deb ma'lumot berdi O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev. 26 mart kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev boshchiligida Covid kasalligi bo'yicha epidemiologik vaziyatda hamda amalga oshirilayotgan tadbirlar yuzasidan kengaytirilgan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Covid infeksiyasini yuqtirib olgan bemorlar bilan bevosita aloqada bo'lib ishlayotgan tibbiyot xodimlari quyidagi miqdorlarda har oylik ustama haqlari to'lab boriladi. Shifokorlarga 20 million so'm, hamshiralar va laborantlarga 15 million so'm, sanitar xodimlarga 10 million so'm va boshqa xodimlarga 5 million so'm. Andijon shahri ham rasman yopildi. Ertaga 27 mart kuni soat tungi 12 dan boshlab Andijon shahriga viloyatning barcha hududlaridan kirish va Andijon shahridan respublikaning barcha hududlariga, shu jumladan viloyat tumanlariga chiqish har qanday transport vositalarida avtobus, mikroavtobus va yengil avtotransport to'xtatiladi. Viloyat aholisining sanitariya epidemiologik osoyishtaligi va xavfsizligini ta'minlash, fuqarolarning hayoti va sog'lig'ini himoya qilish hamda COVID infeksiyasining viloyat hududi bo'ylab tarqalishini oldini olish maqsadida shunday qilindi. Bu bo'yicha viloyat hokimining tegishli farmoyishi bugun 26 mart kuni qabul qilingan. Andijon shahriga kirish va chiqishdagi cheklovlar yuk tashish bilan bog'liq hollarga, shuningdek Andijon shahrida doimiy yashovchi ro'yxatdan o'tgan shaxslarga Andijon shahriga kirish uchun viloyat tumanlaridan Andijon shahridagi mahalliy davlat hokimiyati organlari, hudud tartibot idoralari, boshqarma, idora va tashkilot, nodavlat tashkilotlarda mehnat xizmat faoliyatini amalga oshirayotgan rahbar va xodimlar, shifokor va hamshiralar, davlat sanitariya va epidemiologik osoyishtalik markazi xodimlari hamda viloyat hokimining alohida topshirig'iga asosan viloyat tumanlariga biriktirilgan mas'ul xodimlarga nisbatan tatbiq etilmaydi. Belgilangan tartibdan boshqa zarurat bo'lmaganda harakatlanuvchi transport vositalari qatnovini karantin muddati tugagunga qadar to'xtatib turadi. Tegishli boshqarma, idora va tashkilotlar tomonidan Andijon shahriga kirish va chiqish joylariga vaqtinchalik postlarning faoliyatini tashkil qilish va nazoratini yanada kuchaytirish, shahar hududlariga kirish va chiqish joylarini mutaxassislar bilan ta'minlash hamda teplovozlar va antiseptik vositalar bilan jihozlash, Andijon shahriga kirib kelayotgan va chiqayotgan har qanday yuk tashish mashinalari, xodimlar boshqaruvidagi avtomashinalarni majburiy dezinfeksiya qilinishini ta'minlash, shahar hududiga kirish va chiqishga qo'yilgan cheklovlarga hamda aholining karantin qoidalariga qat'iy rioya etishini hamda karantin qoidalarini buzgan shaxslarga o'z vaqtida qonunchilikda belgilangan choralar ko'rilishini ta'minlash,
Andijon viloyatida obodonlashtirish va qurilish ishlarida ishlayotgan quruvchilar, ishchilar va muhandislar uchun yotoqxona va zarur shart-sharoitlarni tashkil etish. Tabiiy gaz, ichimlik suvi, elektr energiyasi, telefon aloqasi uchun to'lovlar o'z vaqtida amalga oshirilmaganligi sababli 2 oy davomida o'chirilmasligini ta'minlash vazifalari yuklatildi. Shahar va tumanlardagi dehqon bozorlari va oziq-ovqat do'konlariga qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlarini, shuningdek, dori-darmonlar va antiseptik vositalarni olib kirilishida alohida maxsus ruxsatnoma asosida yuk tashish mashinasini va mahsulotlarni dezinfeksiya qilgan holda kirishi ta'minlanadi. Xorazmda kartoshkaning narxi osmonga ko'tarilganligi rostmi? Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Xorazm viloyatida kartoshkaning 1 kilogrammi 5000 so'mdan sotilayotgani to'g'risida xabarlar tarqaldi. Ushbu holat tegishli mutasaddilar tomonidan Urganch markaziy dehqon bozorida o'rganildi. Ma'lum qilinishicha, bozorda kartoshkaning 1 kilogrammi 3200-3500 so'mdan sotilmoqda. Karantin davrida aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash va narxni barqaror ushlab turish mas'ul tashkilotlar rahbarlari tomonidan doimiy nazoratda. Eslatib o'tamiz, aholi o'rtasida vahima tarqatganlik uchun javobgarlik mavjud. Aholi orasida vahima chiqarishga qaratilgan ma'lumotlar va materiallarni har qanday shaklda tarqatish 66 million 900 ming so'mdan 89 million 200 ming so'mgacha miqdorda jarima yoki 3 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Ilk bora ayol kishi Davlat soliq inspeksiyasi rahbari etib tayinlandi. Davlat soliq qo'mitasi buyrug'iga binoan Nargiz Zarjanovna Islomova Toshkent shahar Yakkasaroy tumani Davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i lavozimiga tayinlandi. Bu haqda Davlat soliq qo'mitasi matbuot xizmati xabar berdi. Nargiz Islomova yangi lavozimga tayinlangunga qadar Toshkent shahar Davlat soliq boshqarmasi soliq tekshiruvlari va mavzuli ekspress o'rganishlar bo'limi boshlig'i lavozimida ishlab kelayotgan edi. Covidga chalinganlar qayerda davolanayotganligi ochiqlandi. O'zbekistonda Covidga chalingan 65 bemorning 59 nafari virusologiya ilmiy tekshirish institutida, 4 nafari Namangan, 2 nafari Farg'ona viloyatida davolanmoqda. Ularning barchasi ustidan jiddiy tibbiy nazorat o'rnatilgan. Bu haqda sanitariya-epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi boshlig'i Nurmat Otabekov ma'lum qildi. Virusologiya ilmiy tekshirish instituti rahbariyati bergan ma'lumotlarga ko'ra, u yerda davolanayotgan bemorlarning 13 nafarida pnevmoniya alomatlari kuzatilmoqda. Bemorlardan 4 nafarining ahvoli og'ir. Tibbiyot xodimlari bemorlarga tibbiy yordam ko'rsatish, tegishli tibbiy va intensiv terapiya muolajalarini o'tkazish bo'yicha barcha ishlarni amalga oshirmoqda, deydi Nurmat Otabekov. Chilonzorda virusologiya shifoxonasi qurilmoqda. Toshkent shahar Chilonzor tumani Arnasoy ko'chasida yangi yuqumli kasalliklar virusologiya shifoxonasi barpo etilmoqda. Bu O'zbekistonda COVID pandemiyasiga qarshi kurashish, uning oldini olish borasida olib borilayotgan chora-tadbirlar qatorida amalga oshirilyapti. Bu haqda hudud gaz Toshkent shahar mas'uliyati cheklangan jamiyat matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, binoning asosiy qismi bo'lgan gaz va gaz ta'minoti bo'yicha biriktirilgan hudud gaz Toshkent shahar mas'uliyati cheklangan jamiyat boshchiligida Chilonzor tuman gaz filiali tomonidan ushbu markazning yer ostida gaz quvuri va 4 burchak trubalar tortilgan. 40 nafarga yaqin ishchi xodimlar xavfsizlik va gigiyenik tartibda o'z ishlarini davom ettirmoqdalar. Salomatlik tanada xastalikning yo'qligi tushunilsa-da, biroq u odamlarga shaxsiy, ijtimoiy va iqtisodiy jihatdan samarali va mazmunli hayot kechirish imkoniyatini beradi hamda ish, o'qish, oila va jamoat ishlarida faol qatnashishlarini ta'minlaydi, deyiladi Hududgaz Toshkent shahar matbuot xizmati bayonotida. Sog'liqni saqlash vazirligi bemorlar ahvoli og'irligini bildirgan va rizolik so'ragan tibbiyot xodimi videosi bo'yicha izoh berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda, xususan Telegram kanallari orqali kiyimiga va so'zlariga qaraganda tibbiyot xodimi bo'lgan, ammo o'zini tanishtirmagan ayolning qisqa videosi tarqalmoqda. Shifokor yoki hamshiraligi noma'lum bo'lgan bu ayol bemorlar ahvoli og'irligini aytadi va o'z yaqinlariga rozilik so'rash ma'nosida yig'lab so'zlaydi. Hammanglar rozi bo'linglar bizdan. Yaxshi o'tiringlar, kimnidir xafa qilib qo'ygan bo'lsam xafa bo'lmanglar. Yaxshi yuringlar, duo qilib o'tiringlar. Kasallarimiz yaxshi emas, issig'i chiqib qaltirayapti. Hammanglar yaxshi o'tiringlar, deydi ayol. Orqada bola yig'isi eshitilayotgan bu maskan aynan qaysi shifoxona ekani bilinmagan.
Shu kunlardagi vaziyatdan kelib chiqib, ko'pchilikning xayoliga birinchi navbatda COVID-ga chalingan bemorlar kelishi tabiiy. Ammo ayolning liboslari tibbiy libos bo'lsa-da, maxsus kiyimlar emas, ya'ni aksariyat bemorlar saqlanayotgan virusologiya ilmiy tekshirish instituti xodimlariniki bilan bir xil emas. Qolaversa, bu muassasaning xodimlaridan kimdir shunda yo'l tutishiga ishonish qiyin. Vazirlikning jamoatchilik bilan aloqalar bo'limi rahbari Furqat Sanayevdan bu masala bo'yicha izoh so'radik. Vazirlik rasmiysining ma'lum qilishicha, videodagi ayol virusologiya ilmiy tekshirish instituti xodimi emas. Hozir ayni shu masala bo'yicha surishtiruv olib boryapmiz va to'liq ma'lumot bo'lishi bilan xabar beramiz. Ammo dastlabki xulosalar bo'yicha shuni aytish mumkinki, aynan bu ayol virusologiya ilmiy tekshirish institutida shifokor yoki hamshira bo'lib ishlamaydi. Bu masalaga institut rahbariyati tomonidan ham aniqlik kiritildi. Ayolning o'zi ham qaysi shifoxonaning qaysi bemorlari og'ir ahvolda ekanini aniq aytmagan. Bu tibbiyot xodimi qayerda ishlashi haqida surishtiruvlar olib boryapmiz. Eng muhimi, COVID-ga chalingan bemorlar soni va ularning ahvoli haqida muntazam axborot berib kelyapmiz va ehtiroslarga berilgan holda aholi orasida sarosima chiqarishga hojat ham yo'q. Buning uchun javobgarlik ham belgilangan. Eslatib o'tamiz, bu hozircha dastlabki xulosalar va aniq axborot. Qo'shimcha yangilik bo'lishi bilan e'lon qilamiz, dedi Furqat Sanayev.